Mana yanvar oyida topshirgan Jak X200 klientimiz kelib qoldilar. Uch kuchdan mashina haqida bir qisqacha fikr bildirsak. Aka yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Savol yaxshimi? Akajon, mashina haqida o'z fikringizni aytsangiz. Mashina qanaqa ekan? Mashina yaxshi, hadoylari zo'r, yoqilg'i tejamkorligi ham yaxshi, yomon emas. Uzoq yo'lda bel qotib qolish, shunaqa holatlar kuzatilmaydi akajon. Akajon, mashinani ko'zdan kechirganda metan qo'ygan ekansiz. 280 talikdan 160 talik metan qo'ygan ekansiz. Siz bo'lmasa qancha yurib shahar ichida, shahar tashqarisida? Shahar ichida 300 kilometrga yaqinlashadi. Sal-pal qochmasa yuk bilan agar nimalar 150 kilometrgacha yuradi. Ko'pchilik so'rayotgani asosiy motor qanaqa chiqadi? Yangi mashina bo'lgani uchun deyapti. Motorda qanaqa muammo bo'lgani yo'q, 35 ming kilometr yurish hech qanday muammo bo'lgani yo'q. Faqat moyin almashtiramiz. Vaqt- Olinglar, tavsiya qilamiz, yaxshi mashina. Klientga tavsiya qilasizmi? Juda yaxshi, komfortlari zo'r, qulayliklari yaxshi.